Abonesimizden kelgan savol, qizlik parda o'ringanda og'riqli bo'ladimi degan ma'noda savol yo'llashgan. Hozir bunga qisqa tushuntirib o'taman. Yosh kelinlarda va homiladorlik davrida kun yaxshi namlanmaydi va buni hisobiga jins uloqapayida og'riq va noqulayliklar bo'ladi. Bunda sizlarga Soft Alloy lubrikantini tavsiya etaman. Buni tarkibiga kiruvchi maxsus o'simliklar ekstraktlari sizda tinchlantiruvchi, bakteriyatsid, yallig'lanishga qarshi, ya'ni shamollashga qarshi hamda og'riqsizlantirish xususiyatiga ega hisoblanadi. Hamda videlenie, ya'ni ajralmalarni kamaytirish xususiyatiga ega. Soft Alloy lubrikanti ayollarda aloqa payti, og'riqni, noqulaylikni va qo'rquvni oldini olishda ishlatiladi. Soft Alloy lubrikantini O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan topishingiz mumkin. Qizlik parda olinganda har kimda har xil bo'ladi. Og'riqli ham bo'lishi mumkin. Ba'zi birorlar hech nima sezmaydi, ba'zi birorlarda ozgina og'riq bo'ladi. Buni og'riqsiz jins aloqa qilib turib, qizlik parasini olish yo'llari bor. Oddiy narsa. Oddiy. Birinchi navbatda yaxshi namlanish kerak va preludiya jarayoni bo'lishi kerak. Ayolingiz, ya'ni qiz sizga ishonishi kerak. Shunda bemalol qizlik pardasini og'riqsiz qilib olishingiz mumkin. Birinchi qiladigingiz preludiyani ko'proq qiling. Yarim soat 40 daqiqa qiling. To'g'ri, birinchi jinsiy aloqa eng muhim ayol kishini hayotidagi eng katta bir qadam desak ham bo'ladi jinsiy hayotga. Mana shu birinchi kecha zo'r bo'lsa, keyin ham zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Shuning uchun preludiyani qiling. Mana shu qizni yaxshi ko'radigan eragin zonalarini teging, o'ping, sipalang, tayyorlang jinsiy aloqaga. Boshlashib qolsin. Boshlashgandan keyingina yaxshi namlangandan keyin kun asta jinsiy aloqa qilsangiz bo'ladi. Mana shundagina sizda qizlik parda olingan paytda og'riq bo'lmaydi. Ya'ni kelinda og'riq bo'lmaydi. Menimcha to'g'ri tushundingiz degan umiddaman. Agar savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu jurolik bo'yicha yoki boshqa jurolik bo'yicha savollaringiz bo'lsa, albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Javob berishga harakat qilamiz. Hammaga kattakon rahmat. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling.